Assalomu alaykum, mana bizning ko'rishlari. Bugun Toshkent Motors'da taza model birgalikda ko'rib o'tkazamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha. Avvalambor assalomu alaykum, Muhammad Nukus kanali obunachilari. Mana bugun bizda navbatdagi obzorimizda yangi model Jack G8 crossover hisoblanadi. Oldin bizda crossoverlar kelgan, Jack GS6 mashinamiz kelgan. Bu crossoverimiz yangi model Jack GS8. Hozir obzorda bu haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, mashinamiz haqida tashqi qismidan boshlaydigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, mashinamiz crossover 1.5 litrlik turbo dvigatel bilan jihozlangan hamda 180 ot kuchiga ega. Ya'ni 180 ot kuchiga ega. Xo'p, mashinamizda 19 razmerdagi diska hamda zavodskoy mexanik balonlar o'rnatilgan. Ko'rsatamiz. Bu ham mashinamizni chiroyligiga o'zgacha chiroy berib turadi. Ko'ndasi oldingi morda suluv ekan, ya? Oldin ko'rinishi juda ham chiroyli. Bu biladiganlar bo'lsa, Voyag Free degan qimmat elektromobil bor. Shuni old qismiga juda ham o'xshab ketadi. Mashinamizning old qismida nimalar bor? Birinchi o'rinda mashinamizning old qismida 360 kameramizning bir qismi, ya'ni bu mashinamizda 360 graduslik kameralar mavjud va undan tashqari old qismda sensor datchiklari, ya'ni oldida qanaqadir to'siqqa yaqinlashadigan bo'lsa, sensor datchiklari mavjud. Old qismi farlari ko'rib turganingizdek, LED faralar juda chiroyli dizaynda qilingan. Pastdagi farlar ham juda ham chiroyli. Bu nima uchun qilingan? Bu farlarimiz, pastdagi farlar rulni o'ng tomonda burganda o'ng tomonni qo'shimcha yoritish tizimi va chap tomonda ham bor. Xo'p, tashqi tomondan qaraydigan bo'lsak, mashinamizda qisqacha ma'lumotni berib o'tdik va undan tashqari mashinamizni yon tomondan keladigan bo'lsak, yon tomonda ikkita qo'shimcha yon tomonni ko'rsatuvchi o'yinlar pastida 360 gradusli kameramizning qolgan ikkinchi qismi ham mavjud va 5 ko'lchoy dastur. 5 ko'lchoy. Ya'ni tushunmaydiganlar uchun kalit kisamizda turibdi. Kalitni kisadan olib bosish shart emas. Mashina kalit oldingizda bo'lsa, agar knopkani bosadigan bo'lsangiz, mashina o'zi ochiladi. Hozir mashina o'zi ochiq bo'lgani, ya'ni kalit ichida bo'lgani uchun mashina signal berdi. Va mashinamizda yana nima bor? Buni ham bemalol ko'rsatib o'tsak bo'ladi. Bu slip voy zona deyiladi. Slip voy zona. Ya'ni siz ketyapsiz, ko'rmay qoldingiz, o'ng tomoningizda yoki chap tomoningizda mashina bor. Ko'rmaydigan joyda bo'lsa agar, bu sizga signal berib turadi. Ya'ni sariq svet yonib turadi. Xo'p. Shu chap tomonda orqa tomonimizda benzin qiladigan, zapravka qiladigan joyimiz turibdi va orqa tomonda mashinamizning orqa tomonidan 360 kameramizning bir qismi va kapotlari ham bemalol xo'p, ko'rsatamiz. Elektroprivodda. Bo'ldi. Kapotlari elektronni ochilib yopiladi, ya'ni elektroprivodda. Undan tashqari ko'pchilik oilada juda ko'pchilik bo'lganlar uchun bu mashinamiz 7 kishilik hisoblanadi. 7. Ha, ya'ni bu 7 kishilik mashinamiz agar bemalol bu qo'shimcha o'rindiqlarni yotqizib qo'yadigan bo'lsak, 5 kishi bemalol mazza qilib yana katta bagajga ham ega bo'lishlari mumkin. Metan, propan bo'la beradi. Bu mashinamiz turbo bo'lganligi sababli metan ham tushadi, lekin metanni o'z ko'pchilik bu mashinalarimizga 90 ga o'yin qilib qo'yishadi. Ya'ni u qanday bo'ladi? 90% metandan rasxod bo'ladi va 10% benzindan. Buni to'g'risini aytishimiz kerak. Agar kimda-kim propan qo'ymoqchi bo'lsa, agar propan juda ham zo'r tushadi. Ko'pchilik biladi, propan bu mashinalar propanda benzindan ham juda ham yaxshi yuradi. Chunki propan o'zi 92-95 benzin o'rnida yuradi. Sensor o'ylayman javladi, knopkalarni bosib farlarim ortida o'zgacha yoqib ketgan ekan. Hozir farasini ham yoqib ko'rsamiz. Tushundimi? Shundoq. Tip-tik so'rib shunday turadi. Bu orqa tomondagi farlari plus ana poworodinglari ham ko'rsatib yoqamiz. Tushundimi? Poworoding yoqmadi. Ha, shunday ham. Mana. Bu mashinamiz poworodinglari ko'rayotgan bo'lsangiz, orqa tomondagi stop nimalari ham led nimalarda ishlangan.
Keling endi mashinaning salonini ko'rsatib o'tamiz. Sabuflar mana chotka yop ishlangan bu yerlar ham, arxa tariflari. Mashinaning saloni birinchi o'rinda sizlardan boshlaydigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, sizlari koja, kojini sizlarni jinam yumshoq, iplus elektronni. Ya'ni sizlarni bemalol elektronni boshqarishingiz mumkin. Bemalol sizlarni elektron boshqarishingiz mumkin. Xo'p, endi mashinamizni salon qismi haqida gapiramiz. Salon qismimizda nimalar bor? Xo'p, birinchi o'rinda mashinamiz ruliga keladigan bo'lsak, rulimiz elektron rul, juda ham yengil. I multirul, ya'ni mashinamizning o'ng tomonida mashinamizning multimediyasini boshqarish uchun knopkalar hamda chap tomonida cruise control knopkalari joylashgan. Ya'ni bu mashinamizda cruise control ham mavjud. Xo'p, mashinamiz avtomat korobka, bemol sportiv rejimlari ham mavjud. Qo'yilgan S deb yozilgan, bu sportiv rejim hisoblanadi. Sportiv rejimlari ham mavjud. Bundan tashqari mashinamizda klimat kontrollari bor. Bemol ko'rsatamiz. Plus, bu aytib o'tganimizdek, mashinamizda 360 kamerasi. Bemol 4 tomondan mashinamizni ko'rsatish mumkin. Bu orqa tomondan. Bu old tomoni, buni ko'rsating. Oldini. Old tomonni ko'rsatayotgan, oldida mashina turibdi. I bu ikkita yon tomondan mashinamizni ko'rsatib turibdi. Xo'sh, mashinamizda undan tashqari ko'rib turibmiz. Bu yerda qo'shimcha narsa qo'yish uchun joy desak ham bo'ladi. Va mashinamiz stop startda. Stop startda qo'yiladi. Undan tashqari mashinamizda bu yerda elektronli ruchnoy va avtohold. Avtohold. Ya'ni avtohold qanday bo'ladi? Masalan, biz D da qo'yganmiz, D drive modda qo'yganmiz. Ana bu nimani yo'q qo'yadigan bo'lsak, avtohold'ni yo'q qo'yadigan bo'lsak, xullas svetoforda keldigimiz uchun tormozni bosdikda mashina to'xtab turibdi. Agar avtohold yo'q bo'lsa, agar tormozni bosgan payt mashina o'zidan o'zi yurib ketmaydi. Avtohold tormozni bosgan payt turadi-da, yana qaytib svetofor yashil bo'ldimi, skorostga tegmaysiz-da, gazni bossangiz mashina o'zidan o'zi yana qaytib yurib ketaveradi. Bular bir o'zini o'zgachiligi shunday bir yaxshi shart. Bu ham bir yaxshi funksiyasi desak ham bo'ladi. I mashinamizda ya'ni oldindagi masofani saqlash funksiyalari ham bor ana. Mana bu yerda ko'rsatib qo'ygan, ya'ni bir xil tezlikni belgilab qo'yasiz-da, i oraliq masofani belgilab qo'yasiz. Masalan, oldida radar ham bor, o'zi ko'rsatamiz. Oldidagi, masalan, oldidagi mashina bilan sizning masofangiz 5 metr. 5 metr bir xil ushlab ketadi. Masalan, siz 60 tezlikda qo'ygansiz yoki 70 tezlikda qo'ygansiz. U mashina sekinlashib keldimi, u bu mashina ham sekinlashib oradagi masofani saqlaydi. Xo'p, yana qanday? Yana tepasini ko'rsatdik, tepamizda panorama luk. Ham luk, ham panorama. Luk ham panorama mana. Polni bile. Mashinaning yarmigacha ochiladi. Yarmi qolgani panorama. Ko'rib turganingizda mana panorama luklari. Qo'va joylashgan ort taraflari qaratilgan bo'laman o'zinda negizinda o'zi oynasi qoraytirilgan o'zinda qaratilgan bo'laman ortlari ham keng bu yoqda mana shunday stakan qo'yatin barlari odada bor xuddi shuni zavatsga qoraytirilgan oynalar xo'p keling bu tomondan ham ko'rsatib o'tamiz mashinamizda avtoparkovka ham mavjud. Avtoparkovka. Ha, ya'ni masalan kimlardir olib boradi-da, kichik joylarda parkovka qilish qiyin bo'ladi. O'zi qilib beradi. Shuning uchun ha, o'zi avtoparkovka rejim mavjud. Shuni bosadigan bo'lsangiz, mashina o'zini avtoparkovka qiladi. I plus bu ko'pchilik bo'ladi, yon oynalarni boshqarish, bu ham elektronni. Elektronni oyna ko'targichlar va sentr zamok. Sentr zamok. Xullas mashinamizda hamma qulayliklar hammasi. Komfort nima kerak bo'lsa, hamma komfort mavjud. Buni qanday ranglar bor hozir? Hozirgi paytda bu mashinamizning bizda oq va qora ranglar mavjud, Nukusda tayyor. Ya'ni nima demoqchiman? Kimda-kim to'lovni qiladigan bo'lsa, mana shu mashinaning oq yoki qora rangini kelib, yarim soat ichida haydab ketishi mumkin. Qaysi?
Bahası qanday boldu? Bahasını özü aytıp ötəmiz. Köpçülük soraydı. Bu maşını kreditge olsak böladı mı? Yok, rastor çıxırıb olsak böladı mı? Hozir kunda biz özümüzde rastorçka yok. Eğer kimdeki bir kredit qıladigan bölse, kredit qılıb olmaqçı bölse, bemalol böladı. Yani kerediler, biz dogovorunu beramiz. Özler xohlagan bank bilan borib kelishib, bizga summani chiqarib beriladigan bo'lsa, mashina bemalol salondan chiqib ketaveradi. Xo'p, mashinamizni endi senasi keladigan bo'lsak, eng qiziq joylardan biri, mashinamiz senasi ko'pchilik qiziqadi. Aytmasak hozir bo'lmaydi. Bu mashinamiz hozirgi kunda so'mda aytadigan bo'lsak, 321 million so'm. 321 million so'm. Ya'ni hozirgi kunda, keling o'zbek so'mda hisob dollarda hisoblaydigan bo'lsak, 321 million. Hozirgi kun bilan 25250 dollar. Ya'ni 25300 dollarga bemalol kelibsiz. Xuddi shunday mashinani xarid qilib ketishingiz mumkin. Avtoparkovkalari bor, 1.5 turbo motor, tepalari panorama, crossover 7 kishilik, unduq dyumlik balonlar, 360 gradus kamera, slipovoy zona, beskulchoy dastup, kojinli salon, multirul. Xullas nima ikki qulayliklar kerak bo'lsa agar, hammasi bor, o'shani 25250 dollarga xarid qilib ketishingiz mumkin. Hozirda oq va qora ranglardan mavjud. Bemalol mashinani to'rt taraflardan ko'rsangiz bo'ladi. Mashinamiz 7 kishilik crossover hisoblanadi. Mashinamiz Toshkent Motors'da turibdi. Yana yani bitta narsani aytib o'tishim kerak, ko'pchilik so'raydi, bularga garantiya qanday bo'ladi? Garantiya. Bu mashinalarimizga garantiya 3 yil yoki 100 000 probek garantiyasi bor. Zapchaslar tabladi. Zapchaslari o'zimizda bor, barcha zapchaslari endi ko'pchilik jack bo'lgan odamlar biladi. Toshkent Motors'dan kelib zapchas olib ketyaptilar. Undan tashqari kim bu yengil mashinani ham zapchas kerak bo'ladigan bo'lsa, zakaz qilib keltirib beramiz. Manzil, ko'p odam so'rayotgan ekan. Manzili 2-chi Mechkol bor, oldimizdan ko'rib turgan. Bu yoqda aeroportning yo'li, oldimizda Shorshovob qo'yimchiligi bor. O'shining qasinda mini oldinda mashinalar ham turibdi. Bo'ladi, kelaverasizlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xuddi shunday.